Va alaykum assalom, assalomu alaykum hurmatli yurtdoshlar. Ko'pchilikka qiziq va foydali bo'lgan ma'lumotlarni berishda davom etaman. Agarda sizni ham Zolotaya koronadan qarzingiz bo'lsa, Rossiyaga kirib kelishga qanaqadir ta'siri bor yoki bo'lmasam shu qarzi deb aeroportda qaytarib yuborishadi degan bir fikrga bormang, bunaqa gaplarga ishonmang ham, chunki Rossiyaga kirib kelishga hech qanaqa daxli yo'q, ta'siri ham yo'q. Qarzingizni deb sizni Rossiyaga kirgizmay qo'ymaydi, bemalol kelaverasiz. Va shu qatori patentga ham, registratsiyaga ham yoki reyestrga tushib qolishga ham hech qanaqa ta'siri ham, daxli ham yo'q. Bunaqa ma'lumotlarga ishonmanglar, birovlarning gapiga ham ishonib yurmanglar. Zolotaya koronani qaysi holatdagina bir xavfli tomoni bor desanglar, agarda qarzdorlik bo'yicha ish sudga oshib ketsa, ana shunda faqatgina Rossiyadan chiqib ketishga taqiq o'rnatib qo'yishi mumkin. Faqatgina sudga oshgan bo'lsa, boshqa holatlarda qarz bo'lsa ham chiqib ketaverasiz, hech qanaqa ta'siri yo'q.